Assalomu alaykum qadrli kitobxonlar. Bugun biz sizlarga shoir Usmon Nosir tavalludining 110 yilligi munosabati bilan hayoti va ijodi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Usmon Nosir 1912 yilning 13 noyabrida Namanganning Chuqur ko'cha dahasida dunyoga keladi. 1930-33 yillarda Usmon Nosir Alisher Navoiy nomidagi Samarqand pedagogika akademiyasining til va adabiyot fakultetida o'qiydi. 1934 yilda esa Toshkentga ko'chib keladi. Bo'lajak shoirning ilk she'ri Haqiqat qalami bo'lib, 1927 yilda Yangi yo'l gazetasida bosib chiqiladi. 1931 yilda Fuqarolar urushi mavzuiga bag'ishlangan Norbota nomli dostonni yaratadi. Doston Yangi Farg'ona gazetasida e'lon qilinadi. Shoirning ilk she'riy to'plamlari Quyosh bilan suhbat va safarbar satrlar 1932 yilda nashr etiladi. Shundan so'ng Naqshon, Nil va Rim dostonlarini, 1934 yilda Traktorobod, 1935 yil Yurak va 1936 yilda Mehrim nomli she'riy kitoblari nashr etiladi. Dar haqiqat, Usmon Nosir she'riyati avvalo hayotiyligi, jozibadorligi va shunday bo'lsa-da, nihoyatda sodda va ravon bo'lgani uchun ham xalq qalbida yaqin. Hozir sizlarga yana she'rimga nomli sonetini o'qib eshittiramiz. Marhamat. Yana she'rimga sonet. She'rim, yana o'zing yaxshisan. Boqqa kirsang gullar sharmanda, bir men emas hayot shaxsisan. Jonim kabi yashaysan manda, yuragimning dardi naqshisan. Qilolmayman seni hech qanda, o't bo'lurmi ishqi yo'q tanda. Dardim sanki she'rim yaxshisan. Sen orada ko'prik bo'lding-da, Geyne bilan o'rtoq tutundim, Lermontovdan ko'mak o'tindim. Butun umrim sening bo'yningda, saharda qon tupursam mayli. Men majnunman, she'rim sen layli. E'tiboringiz uchun rahmat.